Afsonalar vodiysida yana bir katta gala konsert bo'lib o'tadi. 6 may 19:00 da juda ham katta konsert dasturi bo'lib o'tadi. Konsertga keladigan san'atkorlarni tanishtirishdan oldin videoga like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ketdik. Birinchi keladigan san'atkorimiz Via Marakan. Yakka saroyda uchrashamizmi, yakka saroyda? Nega, nega bu bolani gaplari ko'p, nega? Oybek Ahmedov. Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib. Saidahmad Umarov. Давай kezamiz ko'chalarni va ko'cha o'rgatar ko'p narsalarni. Oxun Hasan. Вообще молодец, husnu malohatiga вообще молодец. Asror Uz. Osmondan yoqqan qorlar mani dardim bilmaydi. Asqar Umarxon, Sarvinoz Ro'ziyeva, Doniyor Ismoilov va Asadbek Hamdamov. Ushbu videoni konsertga birga kelmoqchi bo'lgan yaqininglarga jo'natib qo'yinglar. Nega?